Nima qilganingiz? O'tiring o'rningizda, nima yotib oldingiz batga? Nima qilganim? Siz meni urib ketyapsiz. Mana qara, oz va. Sizni miyangiz joyidami? Hali yurganim yo'qman-ku. Turing o'rningizdan. Turing o'rningizdan. Nima, siz urib ketyapsiz, meni urganim yo'q deyapsiz. Qanaqa? Boshida turgan urib ketadi. Shantasiz. Nima aloqasi bor? Oyog'i yotibsiz. Qanday belim bilan jig'ildimda, siz urganingizdan keyin men belim bilan jig'ilyapman. Qanday oyog'im bilan? Qayerdan yetib keldingizmi? Hozir men qaradim, hech kim yo'q edi. Qayerdan yetib keldingiz? Osmondan tushdingizmi? Osmondan tushdimmi? Yerning tagidan kovlab chiqdim. Man yerni bunday kovlab chiqdim. Qanday osmondan tushaman? Ketayotgan paytim urib Miyangiz joyidami sizni? Men hozir marta endi menga tuhmat Задний ga olib chiqayotgandim, hali yurgani yo'q mashina. Menga tuhmat qilib. Ey, siz Men xullas Men ko'p ko'paytirmang. Dardingiz pulmi? Qancha kerak sizga? Nima deyapsiz? Erkak kishining omadi pul. Voh. Ah. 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 Turing, turing, dardingiz nima? Turing o'rningizdan, ey. Pul kerakmi? Voh, qo'lim ham Shantajchi. Voh, qo'lim ham ishlamay qoldi. Qarang. Voh. Men, mana bu 50 mingni olingda. Men hayotingizni tiklab olasiz. Men. 50 ming? Ha? Siz nima deyapsiz? 50 ming. Voh, yana tushib. Voh. Hozirgi Nima ming? Shantajchilarga ham hayronsan. Oling uni ko'z. 100 mingmi? 100 mingga shetib, shetib. Voh, shetib borib ketgan 100 mingmi sizga? Voh. E shunga ham shukur qiling. Ana oyog'im tomir tortishmay qoldi. Bu odam jinni ekan. Boring nariroqqa. Ko'zimga ko'rinmang. Men oling molni. Ah, menga qarang, nima deb erkak kishining g'ururi sizga pul bilan o'lchanami? Pul bilan. Voh, qo'lim qo'l. Kunda to'pa qilib shunaqa alfon ko'payib ketdi. O'ldiradigan. Men bo'pti 250 ming. Nima? E oling, men ketdim. Yo'q, Mani vaqtim olmang. 250 ming yetmaydi menga. Olasizmi? 250 ming yetmaydi. Mana kallam to. Oldidim. Bor, ko'zimga ko'rinma. So'r nariroqqa, men mashinamni olishim kerak. Opa, bu qarang, bu prank edi. Mana bitta kamera bor.